Agarda sizni vazningiz yuqori bo'lsa, shu sanab o'tgan gormonlarimni katta ehtimol bilan sizda muammo bor. Birinchisi insulin. Insulin bu bizani organizmda transportli gormon hisoblanadi, ya'ni yegan ovqatimizni badanimizga yuqtirib beradi. Insulin baland bo'lsa, bizada ozishda ham muammo bo'ladi. Ikkinchisi сахар. Сахар imiz ham baland bo'lsa, bizada вес tashlashimiz qiyinroq bo'ladi. Bu ikkita gormonni tushirish uchun bizada faqat ovqat to'g'irlaymiz, физический нагрузка ni oshiramiz. O'shanda bizada shu ikkita gormon tushadi. Keyingisi estradiol va prolaktin. Bu женский gormon hisoblanadi. Женский gormon bizada baland bo'lsa, bizada qorin, biqin atrofida yog' yig'ilishi shundan kelib chiqadi. Bu narsalarni biza tushirsak, shuni o'zidan vaznimiz ketadi. Keyingisiga keladigan bo'lsak, bu kortizol gormon, ya'ni stress gormon hisoblanadi. Stress gormon hammaga har xil ta'sir qiladi. Bir xil odamlarni ozdirib yuboradi, bir xil odamlarni наоборот, ya'ni semirtirib yuboradi. Keyingisiga keladigan bo'lsak, bu bizani erkaklik gormonimiz, ya'ni testosteron hisoblanadi. Testosteron bizada qancha baland bo'lsa, женский gormon shuncha past bo'ladi. Bu bir biriga qarshi gormonlar, ya'ni qaysinisidir baland bo'lsa, qaysinisidir past bo'ladi. O'shaning uchun biz har doim harakat qilishimiz kerak testosteronni baland ushlab yurishga. Oxirgisiga keladigan bo'lsak, bu bizani buqoyimiz, ya'ni buqoga analiz topshirsak, bizada ko'pchilik ozolmayotgan odamlarda buqoda ham muammo bo'ladi. O'sha narsalarni balansga keltirsak, shu gormonlarni o'zini to'g'irlaganimizda 5-6 kilo вес ketkazamiz. Ko'proq taningiz haqida ma'lumot bilmoqchi bo'lsangiz, mani blogimga obuna bo'ling.